Pofig manga. Alo. Ha jo'ra. Yaxshimisan, zo'rmisan, tinchmisan? Ha, u ammam aytgan qiz bilan uchrashuvga chiqdim jo'ra, uchrashdim. Ha. U qiz bilasanmi nima dedi? Ha. Naskingiz sasigan dedi. Naskingiz sasigan dedi. Naskimga nima ishi bor uni? Ha, shunday dedi. Naskingiz sasigan dedi. Naskimga nima ishi bor? Sevsa meni sevsin. Menga teksin. Naskimga nima ishi bor? Yo'q, mana naskim zo'r, toza mana. Mana sasigan emas naskim zo'r. Ha, yo'q, o'zim toza mana. Atirni hidi kelyapti, ha. Ya shu uchrashuvga chiqqanimga shunday deyapti u qiz. Naskingiz sasigan deydi. Mayli jo'ra, bu marta borsam agar naskimni yuvib tozalab bir atir-patir sepib boraman-da jo'ra. Ha, shu shunday deyapti, ha, u yoqib qoldi menga. Rosa naskingiz sasigan deydi. Mayli jo'ra, bo'lmasa bu marta borsam naskimni tozalab bir atir-patir sepib boraman jo'ra. Mayli jo'ra, mayli, sog' bo'l. Mayli.